Xo'p do'stlar, Anjon mashina bozoridamiz. Koreyska Labo avtomobillari, O'zbekiston Labosi, undan tashqari Damas Labo qilinganlardan sumka qildik. Eng arzonlari shu yerda. 2000 dollarga ham Damas olsangiz bo'ladi, Labo olsangiz bo'ladi. Damas Labo qilinganlar. Koreyska Labolarining yangilari bor. Undan tashqari kaltasiz, kaltasiz, uzun desangiz uzundan. Hammasini varianti bor do'stlar. Bemalol variantga so'rab, qo'ng'iroq qilaverasizlar, xudo xolasa. Kelishilgan narxlarda hammasi qilinadi. 2000 dollar pulingiz bo'lsa, 3000 dollar pulingiz bo'lsa ham chiqaverasizlar. 2 oy, 3 oyga varianti bor. Damaslar bulardan juda ko'p sumka qilganmiz. Xo'p, like bosib, Telegram, WhatsApp kanaliga adres qo'yinglar. Biz o'tib boshladik. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatdagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kun ichida keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. 2013. 2013 yil Koreyska Labo so'raganlar, mana Koreyska Labo avtomobili. Propan tashab metan qo'yib qo'yilgan, tunkalari bo'lgan. Chixol, xullas, pullik, nom ham yo'q bor. Qancha yurgan? 319 ming yurgan, ha? Tunkalari nobat kiradi. Bor orqasidagilar. Mashinada qolib ketdi. Mashinada qolib ketdi. Xullas bor. Son qo'shtirilgan buni. Zapaska balon bor. Tentga ruxsat bor, ha? Tentga ruxsati bor. Nechtalik bu? 44 talikmi? Nima otkichi? 43 talik. 43 talik. Narxi qancha buni? 7,5 ming kelishtirib beramiz. 7,5 ming kami bor, kelishtirib beramiz. Qancha puli bor sizlarga? 6,5 tepasida. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 242. 242. 2442. 2442 chiqib turadi. Kelishtirib beraman xudo xolasa. Xo'p, bozoringiz bo'lsa aka, sog' bo'ling. Necha chiqdimi ushbu? Nomer qadar. Xo'p, 2021 yil. Kecha chiqqan, ya'ni O'zbekiston Labosi. Hech qaytada hech narsasi yo'q. Shunday narxini bilib o'tib ketaveramiz ekan buni. Chunki boshqa hech narsa ham qo'ymagansiz bunga, ha? Shu yomg'irda qolibdi xolos-da. Bor yo'g'i. 73 km. 73 km. Ichki xol boshqacha bo'lib chiqdi, ha? Gilam planka chiqibdi. O'sha yangisida bu chexoli boshqa bo'lib chiqdi, boshqachasida. Qolgan joyi bir xil, ha? Bitta konditsioner qo'shib qo'ymabdi, lekin, ha? Sekin-sekin, ha? Xo'p. Bu narx qancha? 8000. 8000. Kami bor. 50 so'm tushib beramiz. 50 so'm tushib beramiz. 7,5 tepasida. Yo'q, 50 so'm tushib beramiz. Ha, 79,5. 79,5, ha? Bo'ldi. Telefon nomer 97lik 997 00 41 chiqishaveradi. Bu 15. 2015 yil bu kaltami uzunmi? Kalta. Kaltasidan la buni. Metani bor buni. Yangi tunka bo'lsa. Yangi balon qo'yilgan. Tunkalarni ham yangilab qo'ygansiz. Qancha yurgan bu aka? 200 000. 200 000 yurgan aka mana. O'zbekiston la bo'lsa bu ham. Ye? Ha, endi aka. O'ligi bor. Keltasidan. Keltasidan so'raganlar bo'lsa, keltasidan. Kraskasi tozami aka bu? Yo'q, bo'l. Men aytib bilaman, mana shu yerda. Petno bor, ha? Strashni bo'lmagan, ha? Ha, qancha bor? Yo'q, yo'q, ichida nimasi yo'q. Bu 6,5. 6,5 kami bor. Telefon nomeri ko'ga bitta. Yetmaganiga nima qilamizmi, chichibcha? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'qmi bunda? Nima variant bermaydi. Variant yo'q. Tentga ruxsat yo'q-a bularda? Bitta nomer ekoga. Xo'p, 2018 yil Damas'da labo qilingan.
2018 yıl damazdı. Labok konuşu vardı bana. Risol koşturulgu. Zavatskoy basılgı. Ne polni hamma yoku. Zavatskoy ramma basılgı. Polni hamma yoku. Çikollar bugün. Bari bor. Magnetofon. Kulüyle taşla kulüge bana. Tentga ruxsat olib qo'ygan? Bordli tentga qilib qo'ygan mana. Yettimin kâmi var. Ne megin? Ne yapayım? Ona gel mi? 2018 zamanı yok. Bize maşallah o gel mi? Ha o gelsin buna. 2018 zamanı maddi oraya hem kırar böyle kırar böyle mi? Kırar böyle mi yiyeceksin ha? Maşallah hem ya. Kuzu kutlar eski basılgın. Ramaz bütün bu ya. Tepesin. Ramaz kutlar. Ramaz kutlar. Telefon 93. 93'lik. 630. 630. 15-20. 15-20. Kaç pul var sizin? Neç pul pul var sizin? Altı latrafı gelişiyor orada. Hop. O zaman şey mi? Hop, 2018 yıl Uzbekistan labosu. 100 kaç yürgen? 130.000. 130.000 yürgen. Tünkeler bana hoplak bölge, yenge tünkeler akıp bölge bana. Balon halatları. Bir tane var. Narx qancha? 7000 kami bor. 7000 kami bor. Narx qilishdimi aka? Bozor narxida yo'q-a? Qancha puli bor sizning aka? To'liq. To'liq ha? Variant bormi? Yo'q. Variant yo'q. Oltil atrofida? Tepasi. 6.5 atrofida. Telefon nomeringiz? 91. 91lik 483 1520. 1520 ga chiqish uradi. Kentga ruxsat olinmagan-a? Xo'p. Xo'p, 2006 yil chana avtomobili 38 talik ot kuchiga ega. Bu nima bu? Yuk. Yuk ekan faqat-a. Tentli bort emas ekan. Bortli ekan-a? Xo'p. Bortla yasalgan. Risol qo'shtirilgan metani bor. İşte konteynerdekiden bo'lgan, baquvat bo'lishligi uchun, ha? Chexollar. Salon rabochi. 194000 yurgan. Ishlaydimi aka u datchik? İşledi. Oradan bu çıkayı var. Evet. Bu oldu ki. Bu. Bir tane bırak hemen. Nar kaç mı ne ki? 5000 kâmi var diyor. 5000 kâmi var. Tör atrafı da. Tördan çıkıp al atrafı. Tör atrafı da çıkayı gelişeceğiz kogan. Ne? Bu olurdu mu? Telefon numarayız. Telefon numara 93'lük. 93'lük 258 258 4755 4755 variantı var mı? Variantı yok. Variantı yok ha? Pul zarur. Pul zarur la. Tentki ruhsat alınken? Yok. Yok ha? Hop. 2017 yıl Uzbekistan labosu. Tentki ruhsat alınmagan ha? Tentki ruhsat alınmagan bana. Metanı bor. Tunkalar qoplab qo'yilgan tayyor holatda. Binaman deganlarga mana O'zbekiston labosi risol qo'shtirilgan. Qancha urdi bu? 139 ming yo'g'a, magnit pullar ishlaydi. Hamma yo'g'i joyida. Narx qancha endi buni? Qancha? 7200 ga o'tib beramiz. 7200 ga o'tib beramiz. Kami bor. 6.5 tepasida. Qolgan kelishasiz. Telefon nomer 90'lik 529 90 90 90 90. Hop, generalni beramizmi?
Genelde veriladi mana. Ham bo'lsa sotuv ham zo'r bo'ladi. Siz beradiki 100% beradi. Arzon beringlar, sirasi ketar. Necha yil? 2012-ya, Kariskmi? Karis. 2012-yil Kariskla bu tentli bordlisi Zavaskoy propan metani bor. Resul qo'shtirilgan. Ikkovga ham yuradi. Tunkalar ko'ryapsizlar? Ya'ni tunkalar qoplangan. Qancha yurgan bu? Kondisioner bor. Magnetofon. Qancha yurgan bu? Bitta probegini ko'rib bering. Probegi. 195 mi yurgan? Kraska yo'q. Kraska toza. Rama tomonida bor, oldingi kalla toza. Rama kesilmagan mish qilib? Yo'q, yo'q. Ronta. Rama uslinda bo'lgan, ha? Rasul qo'shtirib qo'yibsiz, ha? Metanga ham propanga ham yuradi. Ko'ga ham yuradi. Kondisioner ishlaydi. Yo'q, kondisioner ishlamaydi. Narxi qancha buni? 8.5 deyapti. 8.5 kami bor. Kelishtiramiz, ha? 7 ning tepasida. Telefon nomerimiz. Telefon 438 00 73. Hop, bozor deysiz aka. Yangi 2010-yil. Kares kim bu ham? Kareski propanda ekan, ha? Metani yo'q, zavodskoy propani bor. Tunkalar o'zini zavodskoy tunkasiz-a? Salon go'zal. Chachini tarash kerak deyapti. Chachi kel ekan hozir. Kondisioner ishlaydi, magnetofon bor, yurgani. Yurgani 261 ming yurgan. Kareska labo minaman deganlar, Kareska labo. Hozir ha? Mashinamiz xudo xolasa. Zavodskoy balon bor. Resul ham o'ziniki zavodskoy ekan, ha? Kondisioner 7.5 ming bo'lishi. Bo'lish 7.5 ming. Kam yo'q, gramm. Variant qilib bermaysizmi? Faqat naqd qilib bersa. Telefon nomeringiz? 95lik. 95lik? 002. 002? 107. 107. Xo'p, bozorni bersin. Qaysiga? 35 talagacha o'tgan bozor. Bu ha? 2019-yil ha? Yurgan qancha dedingiz? 48 ming yurgan. O'zbekiston metallari bor. 48 ming yurgan magnitofonlar bor mana. Qo'llar, chexollar. Chexol o'ziniki ekan-a. Tosha chaqib, polilar tashab qo'yibsiz. Bulonkalar qadab, buni o'zingiz yasab qo'ydingizmi? Qo'l bog'la qilib, chiqotki. Hamma yo'q joyda. Rasxot yo'q, udar bo'lmagan strashnik. Kaltagi yo'q. Narx qancha? 8 ming kami bor deyapti. 8 ming kami bor. Kelishtiramiz. Qancha puli bor chiqsin? 4 ming puli bor chiqaveradi. 4 ming pullaring bo'lsa, telefon qilaveringlar, kelishtirib beradi. Xudo xolisa telefon nomeringiz? 91lik. 618. 45. 47. Nechta ot kuchi? 38 tali to'ppa to'g'ri. 38 ta ot kuchiga ega. Bu nomermi aka? Bo'ldi. 702. 96-yil Kareski labo so'raganlarga mana Kareski laboni arzonroq variantisi bu, ha? Ha, arzonroq qilib yuramiz. Bu reshotkali zavodskoy propan balonlari, tentga ruxsati bor-a bu, ha? Ruxsati bor. Bor. Rabochi o'zidan ham yurgan mashina. Kaltasidan? Kaltasidan ekan. O'zlaringdek qoshib ishlagan, ha? Ishlagan. Udar bo'lib bir ag'nab ketdi, bir sol sinib ketdi, unaqa joylar yo'q, ha? Motor yaxshi. Motor zo'r ekan. Xo'p. Bu ovoz chiqmaydi. Narxi qancha buni?
5000 kami bor deyapti. 5000 kami bor, Kare Esklavo. O'rtoqlar 5000 kami bor Kare Esklavo avtomobili nech pul chiqsin? Naqqa. Eng kami. 4.5 mi? Hozir so'rayman. 4.5 ming kami bor-a? Variant qilib beramizmi aka? Variant yo'qmi? Faqat naqdga. 4 tepasi chiqa qolgan kelishasiz. A, qirg'ichga bermadingiz. Tenti bormi buni aka? Shu holat-a. Telefon nomer? 97-lik. 97-lik. 988 64 60 2 64 64 64 ekan mana. Hamda pravasi taloni. 81 qanaqa mashinaydi? Labo edi. Labo. Men chiqardimmi internetni? Sotib oldingiz-a? 8100 ga ketdi. 8100 ga ketdi. 108 nomer dedi. 108 nomerda Koreyska bo'ldi eslar. Tenta bor-da? Ha, tenta bor. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Xo'p, men o'zim internetlarga yetib kira olmayman, bilmayman-da endi. Jiyanlarga aytdim, rahmatlar yozib qo'ygan dedim, bo'pti dedi. Nomer chiqmaydi. Biz bilmiyoruz zaten. Çıkmayın. Kanalımız var Afsana Tuğrul ses çıkardı. Yani canım bırak ona kadar ben bilmiyoruz zaten. Buldu buldu böyle ki. Rahmet. Ha ha. Ha. Ha 2003 yıl. Damazdır labı olsun bana. Tayyarı. Karis labı koşup git hadi. Burada yasal ki ne ki? Kantener. Tünke. Metan bor. Kantener. Tagiyem kantenerdik ya. Baquvat bo'lish uchun da endi. Metani bor ekan mana. Benzin yuradi. Benzinga ham yuradi. Cheriz metan ketaveradi. Ko'chada qolib ketmaydi. Tentli ruxsat bor. Tentli. Tentli bor dedi. Tentli bor. Birga yetar yerimiz bor aka agar. Chixol bo'lgan tayyor magnitofon bor. Holati yaxshi. Tomigacha polni chixol qilib tashlagan ekan akamiz. Narx qancha endi aka buni? 5.5 mi? Kami bor. Qancha qilishyapti bozor aka? 48 ga bermadi. 48 ga bermayapti. Qo'shsa berasiz. 5 ekan o'ljalar shu atrofida. Yana plyusingizdan kelishasizlar. Telefon nomer? 90lik 700 0100. 2000 ber, bir oyga variant qilib bera olasizmi? 2000 bersa. Faqat naqdga. Xo'p. Qo'ysi 2005-yil mana Damazda labo qilinganlari. Zavodskoy bort. Ha bu yangisi chiqsizda o'shancha etdim bu. Ha, kontener. Kontener ha bu tagi baquvat bo'lish uchun. Uslina bo'lgan rasa. Ha uslina. Ha, uslining ichida shivellar bor. Shivellari bor. Metan qo'yilgan. Bokini ko'rib qopman, o'zim ham olib qo'ygan ekansiz. O'zingiz ham olibmanmi? O'zim ham olib qo'ygan ekansiz. Ha, bir internetda zibezda bo'lasiz aka. Mana holat. Tini holatda turibdi. Xo'p, narx qancha endi aka buni? Ha, shu bizga har doimgidek. Mana, uzoqda turgan ekanman, bayoqdan turibman. 5.5 ha? Ha, 5.5. Kami bor. 4.5 tepasida. Ha, telefon nomer? 97. 97-lik 580 580 5409. 5409 ga chiqishaveradi. Tentik ruxsatlari bor bular. Bor, hamma yo'q edi, zakonni. Xo'p. Xudo xolasa zakaz qilsa, yasab ham beraveramiz, ha? Chixolni ko'ryapsizlar, chixollar bo'lgan. Magnitofon poliga tashlab qo'yilgan mana. 20 bo'lishi kerak. Poli chiqib kerak qilinmaydi, faqat ishga beriladi. Faqat ishga beriladi. Xaridaga labo bo'lishi kerak. Xo'p, o'zingiz bersin. Ammo 18. 18 19. 18 19. O'zbekiston labo bo'lsa, metallari bor mana. Tayyor u ham. Tunkalar qoplab qo'yilgan. Kraska bo'lmagan aka. Udar strashni yo'q. 83000 yurgan magnitofonlar va pollik. Nuq qo'yilgan chixol yo'q lekin, ha? O'ziniki radnoy. Qizini? Pulmi? Qarabog'dan mashina olyapsiz, pulingiz yetmayapti.
Merhamet, onun yanı maşinizi uzunu koyup, nasıl bulama dikeştiği zor olasın. Gelip yapraşıyla gelin. Tez kulağı anlamına. Bu narx qancha endi buni? 7800. 7800 kami bor. Qancha puli bor sizda, narx puli bor? Bo'ladi og'a, narx puli bor qanchasi chiqsin? 7 yil atrofida. 7 yil atrofida? Yo'q, 7 dan tepa. 7 dan tepa. Telefon nomeringiz? 91. 91 lik 478. 478 0031. 0031. Motori yaxshi. Qadovlari yaxshi, ha? Tent ruxsat olinmagan. Yo'q. Xo'p, bozorni bersin. Albittasiga aytdim, 2002-yil Damas Labo so'raganlarga, mana Damas Labo bortlari, zavodskoy, konteynerdan qilingan ichkarilari. Ya'ni konteyner bilasizlar, qattiq material bo'ladi. O'sha materialdan qo'yilgan tagiga qonlik qilib. Bu nima ochilmayapti, aka? Qulplashib qo'yibdi. Kantiner borti deb qo'yamiz ham. Bu kantinerdan qolganmizda. Oldingi yo'l kirib ketdi. Tez qulay hamda oqlan. Oldingi yo'l kirib ketdi. Chihol poldi qilingan mana. Kurumu 700 kami bor. Damazga almashtirishimiz mumkin. Kami bor. Damazga almashtirishimiz bor, ha? Xo'p, qancha puli bor sizda, aka? Nech puli bor sizda? Endi naq bo'lgan yaxshi bo'ldi, kelisha olamiz, ha? Kelisha olar edi, bir 2000 3000 bo'lsa ham chiqarsinmi? Endi nima qilamiz-da? Qolgan variantini qilib kelishamiz, ha? 2000 puli borlar ham chiqaradi, kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz? Telefon nomerimiz 99-lik 998 973 69 73 ga chiqaveradi. Yana bitta bor, ha? Yana bitta nomer. 99 lik 497 4537 4537. Nechchi yil buni, aka? 2012-yil Koreyski Labo so'raganlarman. Koreyski Labo metani propani bor, zavod ko'p propanda. Zapaska bilan bor joyda kraskasi. Bor akraska. Udar bo'lib strashni bo'lmagan. Motor holati yaxshi. Tentga ruxsati bor. Tenti ham bor. Bor. Yo'q, tenti yo'q. Bordi qo'ya. Ha. Qancha urdi aka? 271 ming yurda. 271 ming yurda pollik chihol bor. Xullas hamma yo'g'i joyida. Konditsioner ham ishlaydi aka? Konditsioner yo'q. Ha, konditsioner yo'q, ha? Konditsioner yo'q, lekin. Narx qancha endi aka bu? 6.5. 6.5 ming kami bor. Bozor narx qildim? Yo'q. Narx qilingan yo'q, ha? Yo'q. Endi olib chiqdi. Qancha puli bor? Nechi pul? 6.5 ming. 6.5 ming deyapsa, kami bor. Kami bor. Qancha puli bor chiqsin, naqshda sanayman degan. 6.6100larga kelishamiz. 6000 atrofida chiqish o'rniga kelishamiz, ha? Telefon nomer 94 lik 567 6455 6455 ga chiqish o'rniga. Xo'p, bozoringiz bersak, aka, hisob oling. 2005-yil. Ustani o'zi shu, glavniy usta. Kelam ichinda. Bizimiz yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kelyapmiz mana. 2005, aka, ha? 2005-yil mana Damas Labo qilinganlarda ko'pchilik so'rayapti, mana Damas Labo qilinganlar. Bortlar zavodskoy. Tunkani ham qoplab qo'yibsiz-da, ha, birular? Tayyor qilib qo'yibsiz. Chihollar bo'lgan. Xo'p, rabochi tayyorlangan mashina bozorga. O'zlaring usta yasab berasizlar, ha? Xudo xolasa. Zakaz bo'lsa ham qilib beraveramiz, aka? Ha, kelishamiz. Kelishaveramiz, tentga ruxsatlari bor. Xo'p, risol. Mana undan tashqari uslina bo'lib, ikki qarich bo'lib uslina bo'libdi-yu, ha, bu rasa qo'shtiribsizlar. Dvaynoy bo'lgan ekan, ha, metani bor. Zavodskoy bort. Tunki qoplangan tagi konteyner, ha? Tagi konteyner, benzinga ham yuradi. Nagli ko'rinib turibdi-yu. Nech pul narxi? 5.5 da. 5.5. 4.5 tepasi. Atrofida chiqamiz. Kelishamiz, ha? 4.5 tepasida kelishib olasizlar qolgan. Tentga ruxsat olingan. Ruxsati bor.
Tentli bortta. Tentli bortta yazılgan. Hop. Telefon numaramız 94. 94'lik 912 10 23. 10 23'ga çıkış olar da. Tentli yok hazır. Motor, hadoy, hamma yo'q yaxshi. Bo'ldi. Bundan tashqari bor yana? Telefon qilsa kelishib beramizmi? Bo'ldi. Bozoringizga bersin. Ha, yana 5 ta bormi? Ye, qo'yaylik. 5 ta bor. Xo'p, do'stlar, 2017-yil Damazda labo qilingan. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri. Nimaga endi 2017? Bütün maşını arkasında yegenlik için labo kılınken ha? Hop, hazır yaxshi, hamma joyida. Hop, bu masa bir syomka qilib aylantiraman bunu. Hop, bana Damaz labo'ni sal yangiroqi eshitdi. Ko'rmasin ham deb pul olganingizni qarangda. Syomka bo'lganmi bu? Qo'llik chiqollar mana yangicha usulda qo'lgan. Bu yangi chiqqandan ha shu ha? O'zi, o'ziniki ham. 219 ming yurgan, magnitofon bor. Davas qo'yamiz. Hamma yo'q o'ziniki. Bularni. Ha, buni qilib qo'ygandirsizlar? Poli o'ziniki. Ha, poli qilingan, xolos. Buchi bu. Almashtirgan. Bu ham chiqyapti ha hozir. Ha, bu ham. Labolarda chiqyapti yangilarda hozir shunaqasi. Xo'p, tunka qilingan bort zavasi qo'y. Metani bor mana, tayyor usulina bo'lgan. Benzinde yuradı, metanda ham yuradı. İki oyga ham variant beraveramiz ha. Narx qancha buni? 6000, 7000, 6.5 mingdan o'tib beramiz. 6.5 dan yetmaganiga variant qilib beramiz ha. Variantga bo'lar kelishamiz. Ha, variantga boshqa ko'rishamiz. 3000 bersak qo'yan variant qilamizmi? Qilaveramiz. Qilinaveradi. Bankda ham kelisha olamiz. Ha, bankdan ham beriladi. Telefon nomer? 93. 93lik 052. 41-46 ga chiqishaveradi, xudo xolasa. Tentga ruxsat olingan ekan, ha? Ha, hamma yo'q, dokument. Bo'ldi. Dokument hamma yo'qda bor. Bumi? O'zbekistonda bu? 2017-yil O'zbekiston ishlab chiqargan Labo avtomobilining kaltasidan. Kaltasidan. Kalta qancha yurgan? 132 ming. 132 ming yurgan. Kraska yo'q, ha? 132 ming yana poliylar qilib qo'yilgan, chiqol o'zini kelindim. Qilingan. To'rt balon yangi ekan. Metani bor. Metani bor, benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Dehqondan. Dehqondan? Bo'ldi, hozir bilamiz endi bu narxini. Qani? Dehqonda qancha ekan narx? Narx qancha endi aka? Narxi 7000 kami bor. Qancha puli bor sizda? 6 yarim pund pul bersa bank ham qilib beramiz. Bank ham bo'laveradi. Variant ham qilib beramiz, ha. 3000 bersak variant ham qilib beraveramiz. Ha, yarim puli deyapti. 4000 bo'lsa kelishamiz, ha. Telefon nomer? Telefon nomer da aytaring. 93 lik 6000. Bu Sharxonda ochilibdi. 706. 706. Kapital bankimiz ishlab turibdi bozorda. 2108. Qo'ng'iroq qilasizlar. 24 soatdan oq turadi. Qo'ng'iroq qilishga bo'lmasa-ku, 24 soat.